Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, sizni anaqa TikTokda kuzatgandim. TikTokdagi nikingiz, adashmasam, Monster Boy, shunaqami? Да? Koreya elchixonasidan telefon qilyapmiz. Anaqa iloji bo'lsa, sizni bir ikkita danslaringizni ko'rmoqchi edik. Kela olasizmi shu yoqqa? Nima deysiz? Koreya elchixonasidan telefon qilyotgandik. Aha. TikTokdagi danslaringiz bizga ancha yoqib qoldi. O'shaning uchun siz bilan ko'rishib, gaplashsak bo'ladimi? Nomerni oldik. Nomeringizni o'sha bolalar bor-u, Kendi degan guruhmi, o'shanaqa, adashmasam, o'shdagi bolalardan oldik. Adashmasam, Johir degan boladan oldik. Ha, ha. Ha, ha, bo'ladi. Bo'ladimi? Qachonga vaqtingiz bor? Bugunga vaqtingiz bormi? Nechiga? Soat 4larga. Ha, to'rtlarga bo'ladi. Bular 7da ketishim kerak-da, 7da ishim bor, o'sha yoqda ketishim kerak. 4larda bo'lsa bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Koreya elchixonasi qayerdaligini bilasizmi? Yo'q. Ha, bo'lmasa bilasizmi, ana aeroport bor, bilasizmi? Janubiy aeroport. Ha, buni tashlab bera olasiz. Ha, shu nomergami? Ha, shu nomerga. Bo'ldi, bo'ldi. Ismingizni ayta olasizmi? Abrorbek. Abrorbek, nechinchi yilsiz? 2004. 2004, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Koreys tilini bilasizmi? Koreys tilidan xabaringiz bormi? Yo'q, koreys alfabetini o'rganganman, lekin bilmayman, lekin ingliz tilini bilaman. Bo'ldi, agar siz bilan to'g'ri gaplasha olsak, koreys tilini o'zimiz o'rgatamiz, bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, yoqmay qolsangiz.